Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rüsumarım Nafan raziyallahu anh'ın hayatını okuştuydu. Bana bugün ahirki ders ötemiz inşallah. Ötken dersimizde Usman raziyallahu anh'u Medine'ye gelen fitneçiler bilen alıp oraya bir bahsini ötken bulduk. İnşallah bugün devam etkizemiz. Fitnachilar Usmon roziyallohu anhu'dan ana shu qo'ygan barcha ayblarini, da'volarini pish ekanligini eshitib, Madinadan qaytib borar ekan. Qaytib ketganlaridan keyin bir-birlariga maktub yozdilar-da, yana maktub Madinaga qaytib kelishlikka, shu yerda uchrashlikka ittifoq qilishdi. Misrliklar 4 guruh bo'lib Madina qarab chiqib kelishdi. Ularning boshlig'i G'afq ibn Harb edi. Ular bilan birga mana shu fitnalarning hammasini boshchisi bo'lgan Abdulloh ibn Saba ham bor edi. Ular 4 guruh bo'lib kelishdi 4 ta amir bilan. Adadlari esa 600 ta bilan 1000 tani orasi deydi. Bu Misrdan ular bilan birga chiqib kelayotgan odamlarning hammasi ham ular nima maqsadda kelayotganligini bilishmasdi. Ya'ni adolatni qoyim qilamiz, falon-falon chiroyli bir shior gaplar bilan kelgan edi, lekin Usmon roziyallohu anhuni qatl qilish niyati bor ekanligini ko'pchiligiga aytishmagan edi. O'zi tajribalar shuni ko'rsatadiki, fitna qilib, fitnani qo'zayotgan ba'zi bir odamlar o'ziga ergashgan kishilarni hammalariga niyatlarini ochiq aytavermaydi. Shu niyatini yopadigan ba'zi bir chiroyli shiorlarni gapiradi-da, bu yerdagi avom oddiy xalq shu odam to'g'ri gapiryapti deb ertishib ketaveradi. Nimani yo'lida xizmat qilib, nimani yo'lda mehnat qilayotganligini bilmaydi. Kofaliklar ham 4 guruh bo'lib chiqishdi. Ularning boshlig'i Amr ibn Aslam degan kishi edi. Ularning adadi taxminan 600 yoki 1000 taga borardi. Basaraliklarning boshlig'i Harqus ibn Zuhayr Sa'di ismli kishi edi. Bular ham 600 bilan 1000 orasida 4 guruh bo'lib bular ham Madina qarab chiqib kelishdi. O'tgan safar darsimizda aytdik, Usmon roziyallohu anhuga qo'ygan ayblarini hammasini, da'volarini, pushligini yaxshi bilishar edi. O'zlarini hamma qo'ygan da'volariga Usmondan yetarli javobni olishdi. Ular o'zlarini nohaqligini bilsa ham nima uchun uchrashdi Usmon bilan deyilsa, aytilyaptiki ulamolar tomonidan, ular Usmon bilan uchrashib olsa bo'ldi. U yerda qanaqa gap bo'ldi, nima gap bo'ldi, ularga qizig'i yo'q. Asosiysi uchrashib olsa, Misrga Kufa yoki Basraga qaytib borib turib, Usmon bilan uchrashdik, falon-falon ishlar bor deb turib, qo'rqmasdan yolg'onni gapiraverardi. O'shuning uchun uchrashgan edi. Ular Madinaga yaqin kelgan paytda, Madinaning tashqarisiga to'xtadilar-da, ikki kishini Madinaga kirishlikka ruxsat so'raganini jo'natishdi. Misrliklar bu yerga kelishlikdan maqsadi Usmonni o'ldirishga olib tashlashlik bo'lib turib, Ali'ni halifa qilamiz derdi Misrliklar. Basraliklar Talhani halifa qilamiz derdi. Kofaliklar esa Zubayr ibn al-Avvomni halifa qilamiz derdi. Qarab turadigan bo'lsangiz, uchalasini, uchala toifani halifani olib tashlashlikda fikri bir xil edi, lekin kim o'rniga qo'yamiz deganda fikrlar har xil. Lekin Usmonni olib tashlashlikka hammasi ittifoq edi fikri. Xo'sh, mana shu 3 ta mintaqadan kelgan fitnachilar kimlar edi? Haqiqatan bular o'zlari aytayotgandek islom, din, ummat g'amida kelgan kishilarmidi? Yoki mana shu ummatni g'amini shior qilib turib, niyati buzuq boshqa odamlarmidi? Bu fitnachilarni kimligini, shaxsiyatlarini ulamolar nihoyatda bir ilmiy suratda, ilmiy ravishda o'qib o'rganishgan. Kim edi ular? Mana ularni kimligini Abu Bakr ibn Arabiy o'zini Al-Awasim minal Qawasim degan kitobida shunday keltiradi. Yawmuddor kuni Yawmuddor deb Usmon roziyallohu anhuni uyi qamal qilinib, u kishi qatl qilingan kun aytiladi. Bu ummatni boshiga tushgan eng qorong'i fitnali kunida. Yawmuddor kuni deydi Ibn Arabiy. Islomga qarshi jinoyatda ishtirok etganlar bir necha darajadagi toifalar. Birinchisi kim edi? Dinda g'ulu ketgan kishilar edi. Ya'ni Usmonga arzimagan yo'q narsalarni ayb qilib qo'yishardi-yu, lekin o'zlari Usmondek kishini qatl qilishlik darajasiga yetib borgan edi. Dinda chuqur ketganlar edi. İkincisi, shunaqa toifa odamlar ediki, Qurayshlik katta sahobalar, kibor sahobalar islomni boshida iymon keltirib, Rasulullohga yordam berib, ummatga haqiqiy xizmat qilib qo'ygan kishilarga Usmon tomonidan yaxshi bir muomala, hadiyalar berilardi. Ularda haqqi bor edi shunga. Endi bir to'p yamanlik odamlar nimaga Qurayshlarga berasan-u, menga bermaysan deb Qurayshlik oqsoqol sahobalarga hasad qilganligidan Yamanlik bir top odamlar qarshi bo'ldi, unga ergashganlar ham bo'ldi. To'g'ridan nima Yamanliklarga bermaydi, Qurayshlarga berib. Uchinchi toifasi Usmon roziyallohu anhu tomonidan ba'zi bir shar'iy jazo qo'llangan odamlarda qarindoshlari ham bordi Usmonga qarshi.
Araq ichganmi, zino qilganmi, o'g'li qilganmi, shar'iy jazoni qo'llangan Usmon roziyallohu anhu tomonidan. Endi bular Usmonga qalbida gina paydo bo'lib qolgan. O'tgan safargi suhbatimizda aytib o'tdik, ikki kishini Usmon roziyallohu anhu fitnachilarning oldiga jo'natgan paytda bu ikki kishi ham Usmondan bir mahallar jazosini ta'zirni yegan kishilar, lekin qalbi yomagan edi bular. To'rtinchi toifalar shunaqa odamlar ediki, ahmoq tentaklar edi. Ketdik desalar kelaverishgan edi. Ya'ni Usmon Abdulloh ibn Sabaga o'xshagan fitnachilarni avroviga, oldoviga uchib qolgan ahli past tentak odamlar edi. Chiroyli gapirsalar ketdik. Na hikmat bor, na fahm, na ilm bor bularda. Keyingilari Usmonni yumshoqligini, yaxshiligini, odamgarchiligini bilmasdan hovli qilib ketgan kimsalar edi. 6-chi toifasi qanaqa edi? Islom odoblarga qarshi ishlar sodir etgani uchun Usmon joriy etgan shar'iy ta'zir ularni g'azabini qo'zg'atgan edi. Usmon roziyallohu anhu nihoyatda muloyim odam bo'lgan. Usmonning aksi, Umar ibn Xattobning aksi bo'lgan. Umar davrida Usmon bergan jazodan qattiqroq jazoni olib ham odamlar indamay yurar edi. Endi Usmon shar'iy jazoni qo'llab qo'ysa, u yumshoqligiga, qattiq bo'lmasligiga Usmonning hafvoli g'azabani qolishgan edi. 7-chidan shunday odamlar bor edi, bu Usmon roziyallohu anhuga qarshi chiqib kelganlar orasida. O'zlari munosib emas, lekin zehn o'tkirligiga, so'zga ustaligiga ishonib turib, biz ham bitta viloyatni boshqarsak bo'laveradi. Bizga ham ber dedi-da, vaholanki hikmati yo'q ularda. Voliy rahbar degani. Rahbar bo'lishlikka alohida bir qobiliyat, talant kerak. Bir odam so'zga usta bo'lsa, u albatta rahbarlikka yaraydi degani emas. Bir odamning zehni zo'r bo'lsa, albatta rahbar bo'ladi degan emas. U rahbarlik bu iste'dod, bu qobiliyat. Biz ham aqlimiz joyimizda, biz ham gapga ustamiz, biz ham voliy bo'lsak bo'laveradi deb voliyga haqli bo'lmay turib, hikmat egasi bo'lmasdan turib, ta'maga kirgan kishilar bor edi. Bu fitnachilar mana shu odamlar bilan kelishdi. Madinaga kirib kelsak, odamlar bizga qarshi urushib qolmasin deb ikkita odamni Ali, Talha, Zubayrni oldiga jo'natishdi. Ya'ni Madinaning tashqarisida turishibdi. Kirishlikka ruxsat so'ragani mana shu uchta buyuk sahobadan izn so'radi. Ular aytishdiki, biz mana Misrdan, Kufadan va Basradan bir qancha odamlar bilan keldik. Baytda turmoqchimiz va Usmondan ba'zi bir odamlarni ishdan olib tashlab berishligini so'ragani keldik. Kiraveraylikmi deyshdi. Asl maqsadlarini bekitgan holda. Bu uchala sahoba kirgizmaslik haqida ularga javob aytishdi. Kirmaysizlar dedi. Qaytib ketishdi-da, Misrliklar Alini oldiga kelishdi. Kelib turib asl maqsadini aytishdi. Usmonni olib tashlaymiz, seni xalifa qilamiz. Ya'ni sen bizning tomonga o'tsang, sen xalifa bo'lasan deb amal bilan bir ta'maga kirgizishdi. Ali roziyallohu anhu juda bir qattiq suratda ularga javob beryaptiki, "Bataqiq, senlarga Rasululloh o'zini tili bilan la'nat o'qiganligini solih kishilar biladi. Sendaqalarni payg'ambarimiz la'natlagan deb haydab soldi." Kofaliklar Zubayrni oldiga keldi, shu gapni gapirishdi. Seni xalifa qilamiz. Usmonni olib tashlab dedi. Zubayr ham javobni berdi. Basraliklar Talhaga kelib xuddi shu gapni gapirishdi. Fitna. Bu buyuk sahobalarni sen agar biz tomonga o'tsang, Usmonni olib tashlab seni boshliq qilib olamiz degan ana shu amal mansab fitnasi bilan fitnalantirishdi. Lekin bu kishilar Rasulullohning madrasasida ta'lim olgandi. Ularning uchalasining javobi bir xil bo'ldi. Qaytib ketishdi. Madina ahli bo'ldi endi bular qaytdi deb xotirjam bo'lib turganlarda birdaniga ko'chalarda takbir ovozi ularni cho'chitib yubordi. Chiqib qarashganida mana shu kelgan fitnachilar Madina ko'chalarini egallab, Usmonning uyini qamal qilib, kim qo'lini tiysa omonda, temiymiz deb turishar edi. Madinani ular kelib shunday bosqinchilarcha bosib olishdi. Odamlar uylarda o'tirishdi. Fitnachilar nimaga qaytib kelganini bilmasdan odamlar hayron edi. Muhammad ibn Maslama roziyallohu anhu shunda keldi-da, fitnachilarga qarab, "Ha, jo'nab ketdinglar, nima qaytib keldinglar yana?" dedi. Misrliklar aytishdiki, "Biz yo'lda bitta odamni ushlab oldik xat bilan. Qaytib ketyatuvdik, ushlab oldik. Ushlasak, u Usmonning ishchisi ekan. Usmonning muhri bosilgan xat bor ekan. Xatda shunday yozibdi. Misrga borganimizda Misrni valisi bizni qatl qilib yuborish kerak ekan. O'shuning uchun qaytib keldik," dedi. Shunda Basradan kelgan jamoaga qarab turib, "Ha, bular xatti deb qaytib ketdi. Sizlar nima qaytib keldinglar?" dedi. Bu Muhammad ibn Maslama Umar va Usmon davrida taftishchilardan bo'lgan. Shunga bir nozik ishlarni
kuzatadigan kishilardan bo'lgan. Sizlar nima qilib turibsizlar dedi. Sizlarchi dedi ko'palinglarga. Desa, biz deyapti, birodarlarimizga yordam bergani keldi deydi. Ya'ni yolg'on ochib qo'ydi. Oraylarda 2 kun, 3 kunlik masofa bo'lib turib, bir kunda xabar topib, bir kunda qaytib keldinglarmi? Allohga qasam bu uyushtirilgan ish dedi. Ular aytishdi, nima desang de ishi olur. Biz Usmonni ishdan olib tashlamasdan qaytmaymiz dedi. Usmon oldiga kelishdi roziyallohu anhu, maktubni olib, sen yoz demay Usmon deydi. Usmon roziyallohu yo'q dedi. Kim yozdi bilmayman dedi. Fitnachilar, ha, seni xizmatchini ushaymiz. Seni muhring turadi. Sadaqa tuyasini minadi-yu bilmaysanmi dedi, bilmayman dedi. Ular aytdilarki, sen yo rostgo'ysan yo yolg'onchisan. Agar yolg'onchi bo'lsang, bo'shashga loyiq bo'lding. Agar rostgo'y bo'lsang, bu ishda zaiflik qilgan uchun bo'shashing kerak dedi. Bu ishda massapar kelib hal qilib ketamiz, keyingi yilga qoldirmaymiz dedi. Yo bo'shaysan dedi. Yo dedi, o'ldiramiz dedi. Usmon roziyallohu anhu men o'zimga Alloh kiygizgan libosni odamlarda gapi uchun yechmayman dedi. Ya'ni bo'shamayman, iste'fo bermayman dedi. Usmon bu gapi bilan amalda yaxshi ko'rganligi yoki mansabdan ketishni xohlamayotganligi bilinmas edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning gapiga amal qilyotdi. Rasululloh nima degandilar? Ya Usmon, innahu la'allalloha yuqammisuka qamisan fa in araduka ala xalqihi fala tahlahu lahum. Payg'ambarimiz bir necha 10 yil burun aytgandiki, "Ey Usmon, shoyat Alloh senga bir ko'ylak kiygizsa, agar uni yechishni iroda qilsalar, ularning gapi uchun zinhor yecha ko'rma" degan edi. Ya'ni yechmasa, bu xalifalik libosini yechmasa Alloh kiygizgan. Qatl qilinishligini bilar edi. Lekin o'zini jonini qurbon qilib bo'lsa ham Rasulullohning gapiga amal qilyapti. Biz jicha soqotib kelsak, bitta sunnatni qilmay qo'yamiz. Jicha qiylanib qolsak, ba'zan amal tashlab qo'yamiz. Jonimizni qiynalishligini o'ylaymiz. Usmon jonini fido qilyapti bitta sunnatga amal qilishlikka, bitta payg'ambarimiz so'ziga itoat qilishlikka. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu mana shunday bir qamal holda turar ekan, o'zini oldiga Abdulloh ibn Umarni chaqirdi. Abdulloh ibn Umar buyuk sahobalardan. Sunnatni eng yaxshi biladigan sahobalardan bittasi. Ibn Umarga aytdiki, "Ey Abdulloh" dedi, "Ana ular dedi, mendan iste'foga berishimni meni talab qilishyapti. Iste'foga ber" dedi. "Agar xo'p desam, tek qo'yishadi. Agar yo'q desam, qatl qilishadi meni" dedi. "Nima deysan?" dedi. Abdulloh ibn Umar nimada maslahat berdi? Bo'pti endi, qo'y deb qo'y. Rasulullohning so'zini mahkam ushlagan kishilar edi. "Ey Usmon" dedi. "Agar iste'fo bersang" dedi. "Tirik qolasan" dedi. "Qancha yashaysan keyin" dedi. "O'lmaysanmi" dedi. "Agar iste'fo bermasang, qatl qilishadi, to'g'ri" dedi. "Lekin jannat yoki do'zax ularning qo'lida emas" dedi. "Alloh kiygizgan libosni yechma" dedi. Rasulullohning so'zini mahkam ushladi dedi. 83 ga kirgan oqsoqol. "Agar unda qilsang, ya'ni iste'fo beradigan bo'lsang, islomda bu narsa odat bo'lib qoladi. Alloh senga kiygizgan ko'ylakni yechma" dedi. Ya'ni Usmon xo'p deb iste'fo bersa, bu keyingilarga sunnat bo'lib qolardi. To'rtta odam norozi bo'lib kelsalar, bo'shatishga to'g'ri kelaverardi. Islom mamlakatini nufuzi ketib qolardi. Usmon roziyallohu anhu kelajakda o'ylagandi bu ish bilan. Haddidan oshib ketgan fitnachilar Usmon roziyallohu anhuni uyini qamal qilishdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni masjidiga chiqib namoz o'qishlikdan man qilib qo'yishdi. Uyidan chiqarmay qo'yishdi. Ali, Talha, Zubayr roziyallohu anhumlarga odam yubordi, ular kelishdi. Ular kelgan paytda Usmon roziyallohu anhu odamlarni oldiga chiqdi-da, "Ey odamlar, o'tiringlar" dedi. Usmon uyidan chiqib tashqariga qarab gapiryapti. Bu yerda qamal qilgan dushmanlari ham bor, fitnachilar, musulmonlar ham bor Madinalik. "Ey Madina ahli, sizlarga Allohning o'zi panoh bo'lsin deyman. U zotdan sizlarga mendan keyin xalifalikni yaxshilashini so'rayman. Sizlardan Allohni o'rtaga qo'yib so'rayman. Sizlar Umar musibatga uchraganida Allohdan o'zingizga sizni jamlaydigan eng yaxshingizni ixtiyor qilishini so'raganmidingiz? Alloh sizlarga ijobat qilganmidi? Yoki mashvarat qilinmagan edi, kattalik qilingan edi, ummat isyon qilgani, amirlik haqida mashvarat qilmagani uchun Alloh uni tashlab qo'ydi deysizmi? Yoki Alloh mening ishimni oqibati nima bo'lishini bilmagan deysizmi? Sizlardan Allohning nomi ila so'rayman. Meni yaxshilikka peshqadamligimni, Alloh meni o'zimdan keyin kelganlarning barchasiga muqaddam qilganini, men uchun o'shalarning fazlini bilishlari lozimligini bilasizlarmi? Meni o'ldirgani shoshilmanglar.
İslam'da üçte adamdan başkasını öldürüp o muydu? Aileli boptırıp zina kıyandı. Müslüman'da katıl kıyandı. Hem de dinden kaytken mürtad ne? Şundan başkanı öldürüp o muydu? Men çıkasını kımagen ben de yaptı. Beni öldürgeni şaşırmayalar dedi. Eğer beni katıl kılsanız, elbette öz boynunuzga, özünüz kılıç vurasız. Sonra Allah sizlerden ihtilafını abadol abad götürmeydi dedi. Fitnetçiler ki bu gepler tahsil kımadı bittesi. Ular açtı ki, Umar'dan keyin seni istihara kılıp vali kılgen bulsa, Allah'ın imanı kılsa o şey yakışı. Ama sen, bendelerini başa geçirgen bala buldun. Doğru, İslam'da birinciydin, avval şuna kıydın. Şimdi vali bugeninden keyin sen bizi zulüm kıldın. Adamlar üstü adalası değil kıldın. Şimdi adam öldürüşü kekesek, İslam'da ana şu üçlü adamdan başkasını hem öldürüşü mümkünlüğünü top yapız dedi. Hakkın oğlunu tozken bulsa, adamlaki zulüm kıyken bulsa, bunu hem katıl kılışı mümkün. Sen zulüm hem kıldın, hakkın oğlunu hem tozdun dedi. Kim geçiş yaptı buna sana? Rasulullah s.a.v'dan ki yenge, üçüncü kişiye. Hulafa araçladı üçüncüsüye. Triligi de cennetliğe geçen kişiye. Her kim özünün hakikati var. Kullu hizbin bimaledeyhin farihun. Her bitti hizb dedi Allah Teala ayette. Her bitti toda, özü de bar nasa bulan kuğuna bir şeydi. Hamma özünün hak da biladı. Osman Türgen bozuyor mu roparası da? Fitnetçiler özünün kendi hak da türüptü. Medine ahli Osman radıyallahu anh'a yardan berişlikke o kişinin atrafı da, üyün atrafı da toplanardı. Şimdi Osman radıyallahu anh'a tarkaleyler dedi. Kaleyler, öldürüşlüklerini bilip durupdu. Himaya kılamız deyip gelen kişiler de kaytar var yaptı. Neme sebepten. O kişinin üyünü fakat İmam-ı Hasan, İmam-ı Hüseyin, İbn-i Abbas, İbn-i Zübeyir, Muhammed İbn-i Talhalar, yaş sahabalar himaya kılamızdı. Osman radıyallahu anh'a Medine'de kan tökülçkini hiç cem halamasıdı. Hatta bazı şer'i cezalarını Medine'nin taşkar sahip çıkıp kılıçdaki bir hüküm kıyken cahaları vardı. Haklamazsa Medine'de kan tökülüşlüğünü. Bana şu sebepten fitneçilerini ilacı barışça tinçliği bilen, razı kılıp tinçliği bilen halk kılıp cönetçilik hareket kılardı. Osman'ın bana şu münasebeti başka sahabalarını bu fitneçilerini keskin ravişte cevabını berişliğinden tosup koyardı. Osman özü tinçlik durardı. Tek koylar, fitne kımeler deyip durardı. Sahabalarım Osman'la bu müşkileden çıkarışa hareket kılardı. Muğayr ibn-i Şuhba raziyallahu anh'a geldi de, ey Osman dedi, ben sizi üçte teklifte aytaman dedi. Bittesini kılayım. Osman kanalda, üyüde, köçüge çıkarışma yaptı. Birincisi dedi, ulaga karşı çıkıp vuruş eyleydi. Adam izan var, küçük kuvvet izan var dedi. İkincisi dedi, anaallah tosup durgen eşiydi, koyup başka eşiği aç eyleydi, Mekke'ye yakarak kaçıp yeteyim dedi. Mekke'de yetamıydı. Üçüncüsü Şam'ya çıkıp yeteyim dedi. Şam'da Muaviye var dedi. Yani her kendi adam, mana şu üçte takliften bittesini kabul kıladı. Etteki katıl kılınçlığı anıgı bop durgen kişiye, kaçıp geçlikke, canın sakılaştığı üçte taklif kılınken de bittesini tollaydı. Lekin Osman ne de cevap verdi? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyordu Osman. Ekken idi. Kureyş'ten bir kişi Mekke'de ilhat kılır. Hudasını kılır. Adamları da öldürür. Onge alam azabının yer mi bulur degen. Mekke'ye kaçıp barıp. Arkamdan barışsa Mekke'de kan töküp. Ana şu peygamberimiz etken oğlanın yarım azabını kötü alıyor men bolayım mı dedi. Yani her bitti işte peygamberimiz sözü yetti korkuyan ular. İkinci taklifi gekese Rasulullah s.a.v. ki koşun içiliyim ne dedi. Hicret havlunda herkes dedi. Boynumu züp taşasayan terkimiyim ben dedi. Demi Osman radıyallahu anh'u ularını küçük bir yokup taşasla giden tost bürgen nasası sababları bana şöyledi. Rasulullah s.a.v. etkendi Nura ibn-i Kâb r.a.v. rivayetinin hadiste. Fitnelerini zikir kılıp, onların yakın koyanlığını aitti. Hem de bir kiyimliğe ötüp uğranıp bir adam ötüp yeti yaptı dedi. Rasulullah, ana şu fitne boyan günü, bana şu adam hakta boladı, çünkü yeri geç dedi. Yürüp arıp karasam, o yüzünü oraya ötüp yetiyken kişi Osman'a kendiydi. Tohtatıp durup, ya Rasulullah bana o adam mı doğdum? Ha bana şu dedi. Yani fitne boladı, fitne boyan da Osman hak yolda boladı peygamberimiz etkendi. Rasulullah s.a.v. mescidde namaz okuştuydu, mankıyan yedime gendik, endi Osman'ın üyüge suam kirgizmeye koydular. Suam kirgizmeye koydu. Osman radıyallahu anh onu aldı ge, bana şimdi bir su kirgizmeye turgen de, Ali geldi de bu fitnetçilerge karab, kanal kıpturgen fitnetçilerge, ey adamlar, asırlar kafir diyen, Müslüman diyen işini kime yapsalar o, Fars bilen Rumge asır çüseyem, adamlarge su bilen nam verip durar idi. Sizler kılayken işler adamda işimez dedi. Dese bir damçıya su vermeyemizdi işte. Saysan 3 çekirgen asakal. Şunda
Rasulullah'ın ayollaridan Ummahatul Mu'minin bo'lgan onamiz Ummu Habiba bint Abu Sufyon hachirni minib kichkinagina meshchada suv olib kirib ketmoqchi bo'ldi. To'xtaganida u onamizni to'xtatishdi-da hachirini tumshug'iga urishdi. Shunda Ummu Habiba onamiz bu odam huzurida Usmonning oldida Banu Umayyaning vasiyat qilgan mollari bor. Olib ketay shularni. Yetimlar, tur xotinlarning moli halok bo'lib ketmasin deganda yolg'on gapirding dedi-da hachirini ipini kesib tashlashdi. Hachir cho'chib ketib Ummul Mu'minin bo'lgan Ummu Habiba yiqilib tushga yaqin bo'ldi. Rasulullohning ayollari, mu'minlarning onalariga qilgan muomalasi shu bo'ldi bularda. Fitnaga mubtalo bo'lgan odamlar mana shuni ishlarni qilishlikdan hayo qilishmasdi. Usmon roziyallohu anhu Yawmiddor kuni mana Sumoma ibn al-Hazan al-Xushayriydan rivoyat qilinadi. U kishi aytadi: "Yawmiddorda hozir bo'ldim." Ya'ni Usmon qatl qilingan kunda hozir bo'ldim. O'shanda Usmon uyini tevasiga chiqib turib aytdiki: "Sizni menga qarshi qayragan ikki sohibingizni olib keling. Ya'ni shu fitnani qo'zigan ikki odamni olib kelinglar. Bittasi Abdulloh ibn Saba. Musulmonlikda da'vo qiladi, lekin kofir Yahudi. Ikkovlari keltirildi. Ikkovi xuddi ikkita tuyaga yoki ikkita eshakka o'xshar edi. Bas Usmon ularga tepadan turib, sizlardan Alloh haqqi ila, Islom haqqi ila so'rayman. Aytingchi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinaga kelganlarida u yerda Roma qudug'idan boshqa shuchuk suv yo'q edi. Musulmonlar suv olib icha olmas edi shunda. Puli borlar ichardi, puli yo'qlar icha olmas edi. Shunda Rasululloh kim Roma qudug'ini sotib olib, chelagini musulmonlarning chelaklari ila birla qilsa, unga jannat bo'lar deganlarida o'zimni molimdan sotib berganmanmi? Ular Allohga qasam ha deydi. Menga hozir shu kunda o'sha o'zim olib bergan suvdan ichishlikdan man qilyapsizlar. Dengizni suvini ichishga to'g'ri kelyapti dedi. Sizlardan Alloh haqqi ila, Islom haqqi ila so'rayman. Aytingchi, masjid o'z ahliga tor bo'lib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim falonchini hovlisini olib masjidga qo'shib qo'ysa, unga jannat bo'ladi deganda o'zimni pulimni olib qo'shib qo'yganmidim? Shu rostmi deganda hali ikkalasi Alloh haqqi ha dedi. Payg'ambarimiz jannat bashoratini beryapti ikki marta. Mashaqqat qo'shinini o'zimni molimdan ularni ta'minlaganimda Rasululloh menga jannat ekanligini xabarni aytganda shu haqmi dedi? Ular haq dedi. Usmon roziyallohu anhu yana davom etdi. Alloh haqqi ila, Islom haqqi ila so'rayman. Odamlarda oldida bularda ziyoniga hujjat qoyim qilyapti. Men Nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lganimizda tog'ga ko'tarilgan edik. U zot bilan birga Abu Bakr, Umar va men bo'lganimda tog' titrab, toshlari pastga yumalaganda Nabiy sollallohu alayhi vasallam: "Ey tog', ey sabir, sokin bo'l. Ustingda Nabiy, Siddiq va ikkita shahid turibdi" deganda "Men bor edim, bilasizlarmi shuni?" dedi. Allohga qasam ha dedi. Shunda u kishi uch marta Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar menga guvohlik berishdi. Ka'baning Robbisi ila qasam ichib aytamanki, men shahidman dedi. Ya'ni shu o'ldiradiganlarni bo'yniga qo'yib qo'ydi o'zlarining aybini. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shahid bo'lishligini bashoratini 4 marta aytgan edi. Ya'ni shularning qo'lida shahid bo'lishligi bor edi. Bu safar ular bilan hujjatlashmadi, ularning aybini o'zlariga ko'rsatib qo'ydi. Fojia. Fitnachilarni asablari bora-bora torayib bordi, ish jiddiylashib bordi. Uning ustiga atrofdan Usmonning himoyasiga odamlar to'planib kelyapti degan xabarni eshitganidan keyin yana tipirchilab qolishdi. Tez-tez hal qilish kerak bu narsani deb bir-birini jiddiylashni boshlashdi. Bu holatni Ibn Sa'd rahmatullohi alayhi Tabaqatul Kubro kitobida shunday keltiradi. Usmon roziyallohu anhu ertalab xotinlari Noila roziyallohu anhuga: "Ana, ular bugun meni o'ldirsa kerak. Tushimda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va Abu Bakr Umarni ko'rdim. Ular bugun bizning oldimizda iftor qilasan" deydi. Shu kuni Usmon roziyallohu anhu roza tutgan edi. Shovqin suron ko'payib ketdi ko'chada. Eshik tirqishidan qarab turib, to's-to'polon qilayotgan odamlarga: "Ey odamlar, meni o'ldirmanglar. Allohga qasamki, meni o'ldirsanglar, mendan keyin boshingizlar bir bo'lmaydi. Boshingizlar fitnadan chiqmay qoladi" dedi. Dedi-da, keldi ikki rakat namozini o'qib, odatdagidek Qur'onni olib o'qishlikni davom etdi. O'qir ekan oyatlarni tilovat qilib, ma'nosini chaqib huzur qilardi. Fitnachilar, fitnaboshilar jon jahdi bilan tipirchilab, gijijlardi bir-birlarini. Darvozani yorib o'tishlikka iloji bo'lmasdi, chunki yosh sahobalar himoya qilib turishar edi. Shunda Banu Hazm hovlisi devoridan oshib, Usmon roziyallohu anhu ustiga bir qanchalar bostirib kirdida: "O'zingga istivo bersang, seni tark qilamiz." Usmon roziyallohu anhu jonini fido qilib bo'lsam, islom jamiyatining haybatini saqlab qoldi. Abdulloh ibn Salom ularning oldiga kelib: "Ey qavm,
Allohning qilichini o'zingizlarga qarshi chiqarmanglar. Agar chiqarsanglar qaytib solmay qolasizlar. Bugun qaytib ketinglar fitna qilmasdan. Bugun qaytsanglar ishlar darra bilan hal bo'ladi. Agar qaytmasanglar qilich bilan hal bo'ladi dedi. Ular Abdulloh ibn Salomni so'kib solishdi. Badbaxtlikni o'ziga kasb qilgan odamlar yana ba'zilar oshib tushdi. Devoldan oshib tushganlarning ichida Usmon Qur'on o'qitirganda bostirib kirganlarning ichida Abu Bakrning o'g'li Muhammad ham bor edi. Fitna shunday yomon narsaki, mana shunday ulug' kishilarni o'zini domiga tortib ketdi. Muhammad ibn Abu Bakr shunday keldi-da Usmonning soqolini shunday ushlab turib tahdid qildi. Deganda Usmon muloyimlik bilan, "Ey birodarim o'g'li, soqolimni qo'yib yubor" dedi. "Bu soqolni otang hurmat qilardi" dedi. "Agar seni bu holatda ko'rsa, otang hayo qilardi" dedi. Deganda Muhammad o'ziga keldi-da, orqaga tisarlab turib xijolat bo'lganligidan tavba qildi-da o'zi bilan billa bostirib kelganlarni tashqariga haydashni boshladi. "Agar otang ko'rganida sendan hayo qiladi bu holatingdan" dedi. Bu nima deb fitnachilarga qo'shilgan edi Muhammad ibn Abu Bakr. "Sen Abu Bakr do'lisan. Sen mana bunday amalga loyiqsan" deb turib, qo'ltig'iga supurib qo'yishganda ishib ketgan edi. Shuning uchun bizga maslahat berayotgan odamlarda hammasi ham do'st bo'lmasligi mumkin bizga. Sen loyiqroq eding o'zi unga. Senga baribir zulm qilishdi-da. Bu holanki to'g'ri ish bo'lgan edi. Sizga yoqadigan gapni gapiradi, fitnaga kirishib ketib qolaverasiz. U kishining ustiga qilich ko'tarib kelishgan paytda u kishi quyidagi oyatlarni o'qib o'tirardi. Alloh aytadi Qur'onda. Ularga kishilar, albatta odamlar sizga qarshi kuch to'pladilar, ulardan qo'rqinglar deganlarida iymonlari ziyoda bo'ldi va bizga Allohning o'zi yetarli va u qanday ham yaxshi vakil degan. Mana shu oyatni o'qib turganda qilichini ko'tarib kelishdi. Hasbunalloh va ni'mal vakil degan oyatni o'qib turgan edi. Ularga e'tibormasdan Qur'onni o'qirardi. Ulardan mana shu holatni Ibn Kasir o'zini Bidoya va Nihoya kitobida shunday keltiradi. Islom va musulmonlarning bu ulkan fojiasi qanday sodir bo'lganligini quyidagicha bayon qiladi. Al-Ghofri ibn Harb u kishiga hamla qilib, temir ila qilich ila urdi. U o'qib turgan mushafni tepib yubordi. U kishining qonlari mushafning ustiga to'kildi. Savdon ibn Hamron qilichini ko'tarib, hamla qilib kelgan edi, xalifaning xotini yo'lini to'sdi. U ayolning panjalarini kesib yubordi. Jinoyatchilar Usmonni o'ldirganlardan keyin boshini kesmoqchi bo'lishgan edi, qizlari va xotinlari Noila va Ummu Balinlar yo'lni to'sib qolishdi. Fitnachilardan biri uni bizga qoni halol bo'lgandek, moli ham halol dedi-da uyini talon-toroj qilishdi. Birinchi marta qo'liga qilich urib, qo'li kesilib, qonlar mushafga to'kilganida Usmon qon oq ekanligini ko'rib, mushafga qo'lini tortdi-da Allohga qasam, bu qo'l Qur'onni birinchi bo'lib yozgan qo'lidir deb qo'ydi. Usmon roziyallohu anhuni mana shunday qilib qatl qilishdi. Mol-u mulkini talon-toroj qilishdi. So'ngra bu fitnachilar Baytul Molga bordi, uni ham talon-toroj qilishdi. Bu ish Hijratning 35-yili, 18-chi Zulhijja oyining juma kunida bo'lgan edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Ibn Umardan rivoyat qilinadi. Fitnani zikr qildilar. Usmonni ko'rsatib, "Bas, unda mana bu shahid holda qatl qilinur" dedi. O'zlari mana shu qilgan jinoyatlarni sodir qilib, tashqariga chiqqanlarida hali odamlar nima bo'lganini bilishmas edi. Chunki Usmon ibn Affon roziyallohu anhu uni qatl qilishlikkacha bo'lmasa kerak bo'lardi. Chunki bu dushman ham bunaqa qilmas edi. Kofir ham bunaqa qilmas edi. Odatda jangda asir tushgan bir davlat rahbarini asirlargacha yaxshi muomala qilinadi, qatl qilinmas edi. Lekin bular odamgarchilik yuzasidan chiqib ketgan kishilardan edi. Xalifaning ayollaridan biri tashqariga chiqib, "Mo'minlarning amri qatl etildi" deganlarida odamlardan esi chiqib ketdi. Ular yugurib keldilar va u kishining jonsiz holda yotganini ko'rdilar. Bu mashhur xabar katta sahobalarga, umuman hammaga yashin tirizda tarqadi. Ali, Talha, Zubayr, Sad va boshqa sahobalar yetib keldilar. Hammani hushi boshidan uchgan edi. Ular kelib, Hazrat Usmon ibn Affonning oldiga kirdilar. Istijo aytdilar. Ali ibn Abi Talib ikkala o'g'lini bittasiga tarsaki, bittasini qonniga soldi. "Sen turib qanday Usmonga tegizib qo'yding?" dedi. Ya'ni Hasan va Husaynlarni urdi. Ibn Umar, Ibn Abbos va Muhammad ibn Talhalar bor edi. Ya'ni bular ulgimagan edi. Eshik tagida hujum qilayotganlar bilan ovora bo'lib turganda o't qo'yib yuborishgan edi eshikda. Lekin baribir kirgizmagan edi ularni. Ular devordan oshib tushib qatl qilishgan edi. Fitnachilar ko'pchilik bo'lganlaridan hovliqib nobakorliklarini davom ettiradilar. Ular Usmon ibn Affonni janozasini o'qishga ham to'sqinchilik qilishdi. Janozasi kechasi o'qildi. Shomdan keyin o'qildi. Janozaga Jubayr ibn Mut'im o'qidi. Kechasi dafn bo'ldi. Usmon roziyallohu anhuning mana shu hayoti mana shunday tugadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan: "Shahidlik
bashorati u kishida haq bo'ldi. Usmon roziyallohu anhu bu ummatning boshida bu fitna bo'lishligi va Rasulullohning shahrida qon to'kilmasligini shuncha xohlagan. Mana aytdik, Mughira ibn Shu'ba kelib 3 ta narsani aytgan edi. Bittasini tollardi har qanday odam. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shahid bo'ladi degan so'zlardan umidi bor edi. Shuning uchun o'zini jonini fido qilib bo'lsa ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlariga amal qilgan bo'ldi. Biz nima xulosa olamiz? Fitnachilar hamma zamonda bo'ladi. Hamma zamonda fitnachilar tarabdorlari bo'ladi. Bu fitnachilarga tushunmasdan erishib qolganlar bo'ladi va bu fitnachilar hech qachon o'zini asl maqsadlarini gapirmaydi. Mana shunday fitnalarga oldanib qolmaslik uchun ilm o'qish kerak. Tariximizni o'qishimiz kerak. Agar tarixni o'qiydigan bo'lsak, mana shu narsalardan xabardor bo'lsak, to'g'ri kelgan odamni gapiga erishib, to'g'ri kelgan bir shiorga erishib, to'g'ri kelgan fitnaga erishib ketmaymiz. Alloh subhanahu va taolo mana shu tarixni o'qib o'rganib, ibratlanadigan bandalardan qilgan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.